Katta bir Yevropadagi karikatura jurnali ikkita musulmonni soqoli qo'lida to'qmoq suratda chizyapti. Allohu akbar deb yozib qo'ygan, ikkalasi to'qmoq bilan bir-birini urayapti suratda. Bu yoqda ikkita g'ayri dinni chizib qo'ygan, bittasiga yozib qo'yibdi: qaysi biri yutar ekan, deyapti. Ikkinchisiga yozib yaptiki: biz yutamiz, deyapti. Tushunarli-ya? Urushni kimlar qilyapti-yu, g'alabani kimlar qilyapti? Bitta miltiqni o'qini ham ishlab chiqara olmaydi o'sha yerda, o'sha musulmon olamida. Lekin boshqalarini o'qini sotib olib bir-birini o'ldirdi. Sabab nima? Sabab shu ilmdan orqada qoldi. Ilmga rag'bat qilmadi bular. Ulamolariga quloq solmadi. Qo'liga kitob olmadi. Chetdagi juda jarangdor ovozlarga ular mahliyo bo'lishdi. Shuning uchun bu yerdagi do'stlar, ukalar, okalar, qachongacha musulmonlar u boshqalarni nayrangiga yem bo'ladi, qani aytinglar? Qachongacha biz bunaqa musulmon olami bunaqa bo'ladi? Bugun shu yerda hammamiz bolamizni qo'liga kitob beraylik, bolam, har bitta qiladigan ishingni mendan so'rab qil, deb.